Avtomobil boshqarayotganda hushyorlikni unutmaslik qoidalarga so'zsiz rioya qilish lozim. Zero haydovchi nafaqat o'zining balki boshqalarning ham hayotiga mas'ul. Afsuski, bugungi kunda haydovchi va piyodalar orasida yo'l harakati qoidalariga amal qilish uyoqda tursin, hatto yo'l patrul xizmati xodimlarining to'xtash ishorasiga bo'ysunmayotganlar ham uchrayapti. Avtomobil boshqarayotgan inson bir zum bo'lsa-da hushyorlikni unutmasligi, shuningdek yo'l harakatining har bir qoidasiga so'zsiz rioya qilishi lozim. Zero, diqqat e'tibori yo'lda bo'lmagan va yo'l harakati qoidalariga amal qilmaydigan haydovchi nafaqat o'zining, balki boshqalarning ham hayotini xavf ostiga qo'yadi. Afsuslar bo'lsinki, bugungi kunda haydovchilarimiz orasida yo'l harakati qoidalariga amal qilish uyog'ida tursin, hatto yo'l patrul xizmati xodimlarining to'xtash ishorasiga bo'ysunmaydiganlari ham yetarlicha topiladi. Buzoqning yugurgani somonxonagacha deb bejiz aytishmagan. To'xtash ishorasiga bo'ysunmagan haydovchi qochib qayerga ham borardi? Juda borsa, navbatdagi yo'l patrul xizmati xodimi o'z faoliyatini olib borayotgan manzilgacha borishi mumkin. Chunki to'xtash ishorasiga bo'ysunmagan har qanday transport vositasi haydovchilari yo'l patrul xizmati xodimlarida shubha uyg'otishi barchaga kundek ravshan. Maqtumquli Mirzo-Ulug'bek chaloqasida hushtak va jezil yordamida to'xtatilganda haydovchi to'xtamasdan harakatlanyaptilar, lekin ishora berilyapti. Ko'rmay qolmanman, aka. Ishora berilyapti. Hozirgi vaqtda mana ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, qonuniy chora ko'riladi. Joriy yilning 11 oyi davomida ichki ishlar xodimlariga bo'ysunmaslik holati 23846 tani tashkil etdi. Ushbu haydovchi Namangan shahar Amir Temur ko'chasida tekshirish uchun to'xtash ishorasi berilganda qonuniy talabni bajarmasdan bo'ysunmay harakatlanib ketdilar. Keyingi postga aloqaga chiqib, to'xtatish choralari ko'rib, vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yildi. Shuningdek, yurtimizning Jizzax, Navoiy, Samarqand va Surxondaryo viloyatlarida ham yo'l patrul xizmati xodimlarining to'xtash ishorasiga bo'ysunmaslik holatlari ko'p qayd etilmoqda. Har kuni o'z uyidan ishga, o'qishga yoki ko'zlagan manziliga otlangan kishi borki, barchasi yo'l harakatining faol ishtirokchisi hisoblanadi. Ular orasida farzandlarimiz, aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz ham borligi esa biz haydovchilardan yo'lda harakatlanayotganda qanchalik mas'uliyatni his qilishimiz lozimligini anglatadi. Zero, arzimas tuyulgan yo'l harakati qoidalariga amal qilmasligimiz tufayli eng yaqin insonlarimizdan biri kechki payt uyimizga qaytib kelmasligi mumkin. Yo'l harakati qoidalariga amal qilish esa yo'l patrul xizmati inspektorlarining to'xtash ishorasiga bo'ysunishdan boshlanadi.